Assalomu alaykum, obunachilar. Go'jadamiz yana, xudo xohlasa. Og'amiz o'ynab добор qo'ymoqqa keldik. Yana eshiklar bir yil oldi turibdi, xudo xohlasa. Tirp etmay sog'lik olib turibdi yana. To'rt yon mikrofon o'rnatib berdik. Xudo xohlasa, ko'rib boraverasizlar. Cho'kka shu hammasida добор bo'ldi bular. Dört mesh topik. Skrollnatib, dört mesh atib ishlab qo'yibmiz, xudo xohlasa. Shu kimga qiziqarli bo'lsa, buni kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, layklarni bosib qo'llab turasizlar. Jamala, eshiklarni qo'yamiz, inshaalloh bo'ldi xudo xohlasa. Biroz vaqt bo'ldi. Eshiklar yoqdimi sizga? Ko'ngildagi obunachilarga bir ne bering endi? Tavsiya etasizmi? Qo'lingizlar ko'rmasin. Ya, xudo xohlasa. Sen yaxshi kunlarga xizmat qiladi. Ina. Cho'tkatib 08'lik materialda ishlab berdik, obunachilar. Vaqti telefonimizda yine cho'tkatib yaxshi kadrlarda olib turibmiz. Yana xudo xohlasa, obunachilar, zamoklar ham yaxshi zamokdan qo'yib berdik. Hammasini yine. Ko'rib boraverasizlar. To'rt yan mikrofon o'rnatdik. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Yana sizlar uchun xizmatdamiz. Ko'rsatib boraveramiz.